Assalomu alaykum, hurmatli Narx-navolar kanalimiz obunachilari, hurmatli mijozlar. Bugun Surxondaryo viloyati Denov shahar Artel rasmiy do'konidan konditsionerlar narxlari bilan tanishib o'tamiz. Bir boshdan boshlaymiz. Vaqt cho'zmaymiz. Artel 18 talik 8,5 million so'm. Chillachi modeli. Ya'ni 3 yillik garantiyasi bor. Xo'p, Avalon brendidan 9 talik 6 million 800 ming so'm. Wi-Fi'lari bor, Wi-Fi orqali ham boshqarsa bo'ladi. 12 taligi Avalondan 8 million so'm. Mana bu 24 60 taligi, bu 3 faza bu. 27 millionmi, shunday turadi. Xo'p, Artel 4,5 million so'mga 12 talik. Yangi chillachi Artel 12 talik 5 million 200 ming so'm. Artel 5 million so'mga 12 talik. Xo'p, Artel 5 million 300, 5 million 300 ming so'mga, bu ham 12 talik. 7 millionga Artel Baraka inverter modeli 12 talik, bu ham 7 million so'm. Bu ham boshqacha ekan. Bu 5 million 800 ming so'mga ham bor. 6,5, 6 million 600, 5 million, 5 million 400, 4 million 800 ming so'mga ham 9 talik Artel chillachilar. Keyin bu yerda mana bunaqa variantlari ham bor. Bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin.